Allohdan imkonsizdek tuyulgan narsani ham so'rang. Shunday deng: Zakariyoga keksaligida farzand bergan zot mani muammolarimni ham hal qiladi. Yaqubga ko'rish qobiliyatini qaytargan zot mani muammolarimni ham hal qiladi. Ibrohimga olovni salqin qilgan Alloh mani muammolarimni ham hal qiladi. Yunusni qorong'u dengiz tubidan qutqargan Alloh mani muammolarimni ham hal qiladi. Ayyubga yillar davomida davom etgan darddan keyin shifo bergan Alloh mani dardlarimga ham shifo beradi. Muso uchun dengizni ikkiga bo'lgan Alloh mani oldimdagi yopiq eshiklarni ham ochadi. Maryamni yolg'izlikda o'z rahmati bilan asragan Alloh mani ham yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Rasulimni sinovlarda yolg'iz tashlab qo'ymagan Alloh mani ham yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Allohdan imkonsizdek tuyulgan narsani so'rang. Axir Alloh uchun saraton kasalligi nima bo'libdi? Alloh uchun millionlab qarz nima bo'libdi? Imkonsiz degan narsani o'zi nima? Haddingizdan oshib so'rang. Aqlingizga sig'magan narsalarni ham so'rang. Siz uchun imkonsiz ko'ringan narsa.